Siz sabab baxtlarga ko'mildim bugun. Siz sabab sevgidan porlar iqbolim. Men uchun bayramdir siz tug'ilgan kun. Baxtimga sog' bo'ling, jufti halolim. Alloh bir-birlari uchun yaratgan jufti halollarning shukronalik kunlarida kutilmagan qo'ng'iroqlar orqali xursand qiluvchi dil tilaklari Telegram loyihasi yana xonadoningiz mehmoni. Assalomu alaykum. Bugun ham o'zining tavallud ayyomini nishonlayotgan Ilhomjon akamizga barcha yaqinlari nomidan rafiqalari Umidaxon opa tomonidan kelgan tabrikni yetkazamiz. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ilhomjon akamiz bilan bog'landikmi? Jayamda. Salomatmisiz? Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Biz dil tilaklari Telegram loyihasidanmiz. Siz bilan g'oyibona suhbat uchun biroz vaqtingizni olamiz, maylimi? Mayli. Bugungi tavallud ayyomingiz munosabati bilan sizga o'zining samimiy, mehr-muhabbatga to'la dilzorlari va chiroyli she'rlar yo'llagan yaqin insoningiz. Nima deb o'ylaysiz? Bu kutilmagan sovg'a qaysi bir yaqin insoningizdan bo'lishi mumkin? Endi oiladandir-da. Keling, sizga ularning dilzorlarini o'qib eshitiraman. Aynan qaysi birliklarini mana shunda bilib olasiz. Xo'p, bora. Assalomu alaykum. Alloh menga ravo ko'rgan, taqdir yo'llarimizni tutashtirgan, katta hayot yo'llarida meni o'ziga munosib ko'rganim. Qalbim sultoni jufti halolim. Tavallud ayyomingiz, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Umringiz uzoq, tanu joningiz sog' bo'lsin. Katta hayot yo'llarida, yaxshi yomon kunlarda, shirin achchiq lahzalarda doim yonimdasiz. Meni qo'llab-quvvatlab, sevib, ardoqlab, asrab-avaylab kelmoqdasiz. Barchasi uchun sizdan minnatdorman. Sizdek samimiy, sizdek oqko'ngil, mehnatkash va mehribon inson bilan oila qurganligimdan baxtiyorman. Boringizga shukr. Siz bilan yana uzoq yillar baxtli, saodatli yashashlik, farzandlarimiz baxt va kamolini, huzur halovatlarini birgalikda ko'rib yurishlik nasib qilsin. Ilohim haj safarlariga birga borib, hoji ota, hoji ona bo'lib yuraylik. Nevara, evara, chevarlarimizni ham to'ylarida birgalikda davralarning to'rlarida o'tiraylik. Qalbim sultoni, siz sabab ayollik baxtini his qilib yashayman. Mening baxtimga, farzandlarimiz baxtiga, onajonimiz baxtiga hamisha sog'-omon bo'lib yuring. Siz oilamiz ustini suyangan tog'imizsiz. Har doim yonimizda bo'ling. Sizni cheksiz hurmat qiluvchi va sevib ardoqlovchi rafiqangiz Umidaxon opa. Bugun sizni onajoningiz Rahimaxon aya, qizlaringiz Masturabonu, Xolidaxon, Munisaxonlar nomidan, o'g'illaringiz Muhammad Sodiq, Muhammad Mustafolar nomidan qolaversa, barcha yaqinlaringiz nomidan tavallud ayyomingiz bilan tabriklaganlar. Umidaxon opa sizga tab chiroyli bir she'r ham yo'llabdilar. Mana shu she'rni ham o'qib eshitiraman. Taqdir menga bergan mukofotisiz. Umr yo'llarimda suyanchiq yo'ldosh. Shukrki baxtiyor yashagaymiz biz siz bilan hamisha dildosh va sirdosh. Nurdek porlaganim, baxt va kamolim, boringizga shukr, jufti halolim. Yaxshi yomon kunim o'tar siz bilan. Oilam ustuni faxr va g'ururim, qo'rg'onimiz fayzli o'g'il qiz bilan. Dilda ham, tilda ham to'lgan shukrim. O'tinchim abadiy qilsin iqbolim, boringizga shukr, jufti halolim. Dard ketar yelkangiz uzra qo'ysam bosh, men uchun e'tibor gullarini tering. Biror sabab bilan to'kkanimda yosh, sevinch bera oling, tabassum bering. Kunlari quyoshim, tunda hilolim, boringizga shukr, jufti halolim. Ana shunday chiroyli she'rlar va samimiy tilaklar bugun aynan siz uchun atalgan. Rahmat, jam bo'lmasin. Sog' bo'linglar. Har doim ana shunday ardoqda, e'zozda bo'lib yurishlik sizga nasib qilsin. Sevib, sevilib yashashlik, baxtlarga ko'milib yashashlik ikkingizga ham nasib qilsin. Rahmat. Jam bo'linglar. Sizlar sog' bo'ling. Rahmat katta. Kutilmagan sovg'amizdan xursand bo'ldingizmi? Xursandman, albatta. Rahmat katta. Har doim ana shunday xursand bo'lib yuring. Baxtingizga onajoningiz ham, yaqinlaringiz, rafiqangiz, farzandlaringiz sog'-omon bo'lib yursin. Ilohim yuzga kirganingizda ham yoningizda tursinlar. Tavallud ayyomingiz yana bir bor qutlug' bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, kam bo'lmaydi. Rahmat. Sog' bo'ling.
seni uchratgan taqdir yo'llarimizni etmasin ayro. Vafo mehr bo'lsa bizga hamroh, baxtimizdan bo'lmaymiz judo. Ber qo'llaringni ko'ksimga qo'y, undagi har bir zarbni his et. Tasavvur ham qilolmaysan senga bo'lgan hislarim bir dunyo. Ko'zlaring bor duch kelganda, qalbing izhorini ochganda, tez uradi bu yuragim, nigohing nurlar sochganda. Qo'llarim so'rading bexos, yuragimdan keldi ovoz. Senga berdim butun mehrim, uni avayla iltimos. Sen baxtim, ishonganim, suyanganim. Sen baxtim, bog'landi senga qalbim. Sen baxtim, ishonganim, suyanganim. Sen baxtim, bog'landi senga qalbim. Men seni shunday baland sevamanki, qanotlar ham bu cho'qqiga eltolmaydi, osmonlar ham teng kelolmaydi. Ishonmasang ko'zlarimga boq, so'z bilan buni ta'riflab bo'lmaydi. Yuragimni senga berdim, o'zimdan-da ko'proq ishonib. Bor dardingni menga ber. Sen shod bo'lsang, men ham bo'larman baxtiyor. Sevgim uchun so'ramayman dunyolarni. Qalbimga bermasang bo'ldi ozor. Taqdir uchratmadi bekor, demakki bunda bir gap bor. Kirib kelding hayotimga, qalbimda abadiy bahor. Ko'zlaringda bordir vafo, sevgimga aylama jafo. Tog'dan baland tuyg'ularim, faqat senga ko'rdim ravo.